Salom do'stlar, Kabira Academy kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan o'qib tushunish qobiliyatini rivojlantirishda juda ham foydali bo'lgan Nasiba Sevgining Els kitobidagi navbatdagi matn bilan tanishamiz. Dastlab matndagi eng kerakli so'zlarni aytib o'taman. Culture shock. Bu narsa biron bir inson chet elga borganda o'zini vatanidan ko'ra umuman boshqacha tubdan farq qiladigan madaniyatga duch kelganda insonda bo'ladigan hayratlanish, ya'ni shokka tushish ma'nosini bildiradi. Expectation, umid, realize. Bu so'zni anglamoq ma'nosi bor, lekin bu yerda bu ma'nosida emas, balki boshqa ma'nosida kelyapti, ya'ni ro'yobga chiqmoq, amalga oshmoq ma'nosida kelyapti. Abroad, chet el, challenge, qiyinchilik. Opportunity, imkoniyat, collide with, to'qnashmoq, reality, haqiqat, view, qaramoq, disorientation, adashish, chalkashish, yoki aynan qayerda turganligini bilmaslik, trauma so'zini shikast, jarohat ma'nosi bor, bu yerda trauma so'zi tushkunlikka tushish ma'nosida kelyapti, circumstance, vaziyat, natural, tabi, foreign, harici, mean, ma'no anglatmoq, adjust, moslashmoq, poorly, yomon, undergo, boshdan kechirmoq, manage, uddalamoq, eplamoq, implication, ta'sir, adaptability, moslashuvchanlik, include, o'z ichiga olmoq, emotional, tuyg'ularga oid, cognitive, aqliy, component, tarkibiy qism, cause, sabab bo'lmoq, fatigue, kuchli charchoq, identity loss, o'zligini yo'qotish, excessive, ortiqcha, ko'p, concern, e'tibor, tashvish, cleanliness, tozalik, fear, qo'rquv, danger, xavf, food, oziq-ovqat, water, suv. Matnni tarjima qilishni boshlaymiz. Your long expectation has finally been realized. You are going to university abroad. Siz uzoq umid qilgan narsa va nihoyat amalga oshdi, ya'ni umidlar kutilgan narsa amalga oshdi, ro'yobga chiqdi va siz chet elga, universitetga boryapsiz. This new challenge and opportunity might soon collide with the reality of being in a new culture, something known as culture shock. Bu yangi qiyinchilik va imkoniyat tez orada yangi madaniyatda bo'lish haqiqati bilan to'qnashishi mumkin. Bu narsa culture shock deb ataladi, ya'ni yangi bir madaniyatni ko'rish va bu madaniyatni o'zini vatanidagi madaniyatdan tubdan farq qilish insonni shokka tushiradi. Bu narsa culture shock deb nomlanar ekan. Culture shock has been viewed as a psychological reaction or a generalized disorientation and trauma experienced by a person learning to cope with a new culture and circumstances. Culture shock-ga psixologik reaksiya sifatida qaraladi yoki bo'lmasa umumiy chalkashish, adashish ma'nosida ham tushuniladi culture shock yoki bo'lmasa inson yangi madaniyatga va yangi vaziyatlarga ko'nikishni o'rganayotganda inson his qiladigan tushkunlikka nisbatan ham ishlatilar ekan. It is a normal and natural part of living in a foreign cultural environment. Bu narsa, ya'ni culture shock, chet eldagi muhitda yashashni tabiiy bo'lgan va normal hisoblanadigan bir qismi hisoblanadi. Ya'ni barcha inson ham culture shockni boshdan kechiradi. Bu narsa tabiiy bir narsa ekanligi tushuntirilyapti. Culture shock doesn't mean that one is adjusting poorly. It means that one is undergoing a normal reaction. Culture shock bu bir inson o'sha muhitga yomon moslashayotganligini, ya'ni moslashishda qiynalayotganligini anglatmaydi, balki u
normal bo'lgan bitta reaksiyani boshdan kechirayotganligini anglatadi. However, the way that one manages culture shock can have important implications for the success of one's adaptability to the new culture. Ammo bir inson mana shu culture shockni nazorat qila olishi, culture shockni boshdan kechirishni, ya'ni uddasidan chiqish uslubi uni yangi madaniyatga moslashishda muvaffaqiyatiga katta ta'sir ko'rsatishi mumkin. The psychological reaction in coping with culture shock includes emotional and cognitive components as well as the effects of social changes. Aynan culture shockni yengib o'tishdagi psixologik reaksiya his tuyg'ularga oid bo'lgan va aqliy komponentlarni ham o'z ichiga oladi. Shuningdek, ijtimoiy o'zgarishlarni ta'sirini ham o'z ichiga olar ekan. These changes also result in a psychophysiological reaction to the experience of another culture. Bu o'zgarishlar shuningdek psixofiziologik reaksiyaga ham sabab bo'ladi. Ya'ni bu psixofiziologik reaksiya yangi madaniyatdagi ta'sirotlarga nisbatan bo'lar ekan. The changes caused by culture shock include fatigue, role stress and identity loss, excessive concern with cleanliness and the fear of danger from food and water. Culture shock natijasida kelib chiqadigan o'zgarishlar kuchli charchoqni, stressni, o'zligini yo'qotish yoki bo'lmasa tozalikka o'ta kuchli, juda ham katta e'tibor berishni o'z ichiga oladi. Shuningdek, oziq-ovqat va suvdan qo'rquv ham paydo bo'lar ekan. Demak, culture shock haqidagi matn bilan tanishib oldik. Endi birgalikda multiple choice savollarni ishlashni boshlaymiz. When someone is exposed to a new culture, qachonki inson yangi madaniyat ta'sirida bo'lsa, he can find that the challenge is not as great as he believed. Qiyinchiliklar o'zi kutgandek emasligini ko'radi, ya'ni bundan ham kattaroq qiyinchiliklarni kutgan bo'ladi deyilyapti. Bunday ma'lumot berilmadi. It often doesn't live up to his expectations. O'zlari kutgandek bo'lmadi deyilyapti. Bunday ma'lumot ham berilmadi. He becomes very homesick. Uyini juda ham sog'inishi aytilmadi. It isn't at all unusual to experience culture shock. Culture shockni boshdan kechirish noodatiy emas, ya'ni bu oddiy hol deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki mana bu yerda aytib o'tildi, culture shock normal, ya'ni normal bo'lgan va natural part, foreign cultural environment, chet elda, chet el muhitida, yangi muhitda yashashda bu narsa normal va tabiiy hodisa hisoblanadi deyilyapti. Demak, bu yerda unusual emas, bu narsa tabiiy va normal holat deb olishimiz mumkin. Keyingi variantni ham ko'rib o'tamiz. The necessary adjustment takes a long time. Moslashish uzoq vaqt oladi deyilyapti, lekin qancha vaqt olishi aytilmadi. Demak, eng to'g'ri javob D javobi bo'ladi. It is stated that shu narsa aytib o'tildiki, if one doesn't adjust quickly to the new culture, one probably never will. Agar inson tezda yangi madaniyatga ko'nikmasa, bu degani hech qachon ko'nikmaydi deyilyapti. Bunday ma'lumot berilmadi. Successful adjustment to the new culture depends on how one handles the culture shock. Yangi madaniyatga muvaffaqiyatli moslashish aynan mana shu culture shockni yengib o'tishga bog'liq bo'ladi deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'lishi mumkin, chunki mana bu yerda aytib o'tilyapti. The way that one manages culture shock can have important implications for the success of one's adaptability to the new culture. Ya'ni insonni yangi madaniyatga ko'nikishda, muvaffaqiyatga erishishida ta'sir qiladigan narsa aynan mana shu culture shockni yengib o'tish. Bu degani, agar inson culture shockni yengib o'tolsa, aynan mana shu yangi madaniyatga moslashishda muvaffaqiyatga erishadi deyilyapti. Demak, bundan B javobni olishimiz mumkin.
Yangi variantlarni ham ko'rib o'tamiz, yana ham ishonch hosil qilish uchun. Culture shock is a sign that a person is not capable of adapting to life abroad. Culture shock bu yangi madaniyatga ko'nika olmayotganligini belgisi deyilyapti. Yo'q, bu narsa bunday belgi emas, chunki mana bu yerda aytib o'tildi, bu narsa yomon moslashyapti, moslasha olmayapti degan ma'noni bildirmaydi, balki bu normal bir reaksiya ekanligi aytildi. Demak, bu yerda bu javobni ola olmaymiz. Culture shock may bring about social changes which are difficult to cope with. Yengish qiyin bo'lgan ijtimoiy o'zgarishlarni keltirishi aytilmadi. People with psychological or emotional disorders are most likely to suffer from culture shock. Aynan qanday insonlar ko'proq culture shockdan ta'sirlanishi aytilmadi. Demak, eng to'g'ri javob B javobi bo'ladi. One of the symptoms of culture shock is that culture shock'ning belgilaridan biri one becomes unable to think logically. Inson mantiqiy fikrlolmaydi deyilyapti. Bunday mantiqiy fikrlash umuman aytilmadi. Your emotion starts going from one extreme to another without warning. Insonda tuyg'ulari juda ham keskinlashib va boshqa tuyg'ularga ham ogohlantirishsiz o'tadi deyilyapti. Bunday ma'lumot berilmadi. People lose their appetites. Inson ishtahasini yo'qotishi aytilmadi. One tends to start believing one is physically ill when one is not. İnsan o'zini jismonan kasal his qilishi aytilmadi. The person may be suspicious of what he eats or drinks. İnsan nima ichayotganligi va yotganligidan, ya'ni ichadigan, yeydigan narsalaridan shubhaga borishi mumkin deyilyapti. Bu to'g'ri javob bo'ladi, chunki mana bu yerda aytib o'tildi. Oziq-ovqat yoki suvda biron bir xavf bo'lishi mumkinligidan qo'rqadi deyilyapti. Demak, bu narsa E javobga to'g'ri keladi. Shuning bilan bugungi darsimiz tugadi. Xayr, sog' bo'ling.